Assalomu alaykum. Ismim Faxriddin va men Data o'quv markazida Audience dasturidan dars beraman. Hozir sizlar bilan yangi ochilgan choyxonani Ustav fondi e'lon qilganda birinchi beriladigan provodkasini Audience operatsion dasturida amalga oshirishni ko'ramiz. Operatsiya, operatsiya vedeniye vrushnuyu, dabavit ve hazır bir ediyen provodkamız, yani debitte 46.10, kredite 83.30 ve biz testini tarlaşımız gerek olalım. Ve tutaf fondu ilan kılınca summanı yazalımız. Provodkamız tayyor, endi OK'ni bassak bunu amalga oshiradi. Mana bizda ustav fondimiz e'lon qilindi 250 million so'm va ta'sischidan oladigan 46 shotimizda, ya'ni 250 million so'm paydo bo'ldi. Bu ta'sischidan olishimiz kerak bo'lgan mablag' hisoblanadi.